Sarvar, qalaysan? Shu yerdamiding? Man seni hamma joydan qidirib yuribman. Qara, man senga shirinlik olib keldim, ol. Ha, yo'q. Va o'zimni qo'llarim bilan pishirdim, ol. Qornim to'q, hozir hech bo'lay yemayman. Unaqa qilmagin, Sarvar. Man san uchun ataylab pishirib keldim-ku. Dilnoz, hozir kerak emas, kayfiyatim yo'q. Iltimos, yolg'iz qoldir. Yo'q, yolg'iz qoldirmayman. Agar seni yolg'iz qoldirsam, hozir ular kelib seni urib tashlaydi. Ye, man ulardan qo'rqmayman. Ana kun dabdalasi chiqardimu, ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. San supermensan. Yo'q, bundan ham zo'rsan. Hadi, kuchliman-da, qara. Yemaysanmi, Sarvar? Bo'pti, mayli, ber. Ish qilib bunga shakar o'rniga tuz solib kelmadingmi? Yo'q, qo'ysangchi, Sarvar. Lekin birinchi pishirishim edi. Senga yoqish kerak. Mayli. Qalay? Zo'r. Ma'qul. Yoqdi.